Gmail, .com, nach E-Mail an. Мега Супер Гуд Филмс в Эрби Чаудари Такдимита. Сам Патананди. آقا وقت بوده. خب حاضر. یسنی بار. یسن ایما آخر بگن تقلیم کنم مسکو نگینده بگن قشلاغمزده بایرام بایرام؟ نمانه بایرام قلمز؟ یزگو تلگمز رویاکی چکننه حاضر مینده بر فکر پیدا بولده خانده ایکن؟ اینده مین خم فقط یزگو تلگ قلمان شونده او رویاکی چکرکن برکله که ساچینو تراب کویم یو خاضر خمشونه قیوره لیکن امو ساچینو ترایده بایرام گه اولر خم کلشده ما کلشده همه بلا اوینه کلشده اینده او گرلب ترین کین بولی خالیم کین مدین لرنو اولرنو اویلسه اللا قچان یولگی چکن بولی خالین لر منه تیارمز آنسه مین خم قانه کتدیک سلام سوری احوال انگیز یخشم ها یخش سلام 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 نگی ساچین خورپه ایب کت کن نمتر آقین یو ما سیزلرنه برگه کورش جده یاقملی دوره سیزلرده کنگم دوستلر فقط افسانالرده بولده اصل خیاتده کمدن کم اچریده بر پایدلر بیگانه دلالرده قارترگه باتردی دوستلگینگی شرافت بلن ایند اوز خوچالگیمز بار الاخم بالا چخنگیز راحتی نکوری نه فقط بس بطون قشلا بختلی یشیده قانی کتدیک Mana, Oli. Singlim, Nilufar gullar qani? Urf odatimizni unutdingizmi? Iye, esingdan chiqdimi? Ega kim olib kelishini aytganda. Esim qursin meni. Ota bola bilan ovora bo'lib uyda unutib qoldiribman. Iltimos, dadasi gulga borib keling. Yo'q, o'zim olib kelaman, oyi. Bir o'zing borishga qo'rqmaysanmi? Nima, men qo'rqamanmi? Cheri. Nilufar gullarni yaxshi ko'raman. Menga ham olib kel. Evaziga nima berasan? Menga qog'oz kerak emas. Senga shu tumorini sovg'a qilaman. U senda bo'lsa hech qachon yutqazmaysan. Unda mayli. Salom. Salom, salom. Rollarda Tamanno Bhatia, Mukesh Rishi, Kota Srinivasa Rao, Ajmal Amir va boshqalar. Bunisi amuga, bunisi Mabuda onaga. Bastakor Mani Sharma. Tasvirchi Samir Reddy. Whoa!
Prodüserler Envy Prasad ve Paras Jain. Ssenariy muallifi va rejissyor Sampat Nandi. Do'stlar, sizlarni xavfli o'yinga taklif qilaman. Poyezd bilan poygani hamma biladi, to'g'rimi? Ha, qoyil! Lekin qoidaga o'zgartirish kiritamiz. Endi poyezd bilan bellashmaymiz. Poyezd sizga qarama-qarshi yuradi. Temir yo'ldan kim birinchi chiqib ketsa, o'sha mag'lub bo'ladi. Mashinalar shu yerda. Mashinalar ham, qoidalar ham meniki. O'ynashga kim tayyor? Juda qaltis. Poyezd urib ketsa-chi? Tavakkalsiz, nimasi qiziq? Hammangiz quloq soling. 10.000 rupiyaga gara o'ynab, 100.000 yutib olishingiz mumkin. Bo'lishi mumkin emas. Hech kim yo'qmi? Haydarobod shahrida olamga mashhur Chorminor machti, Golkonda qal'asi va garov o'yinchisi James bor. Bo'lmagan gap. Jay yolg'onchi ekan. Laychada yakunlayapti. Hey, shoshmanglar. Hey! Sendan zo'r boshqa yigit borligini butun shahar yaxshi biladi. Xo'pmi? Mendan zo'rmi? Ha, kim ekan u, senmi? Men emas, boshlig'imiz. Qaysi ko'chani boshlig'i? Ko'chaniki emas, butun shaharniki. Butun shaharnikimi? Ha. Avtidek chaqqon keladi. Bo'rondek guldiros keladi. Kelbati yo'lbars misol, yuziga tabassum timsol. Ko'zlarida o't chaqqan aslo kelmas yov yaqin. Bilib qo'y, u hammadan zo'r. Ishonmasang, o'zing ko'r. Ram Charan Baxtga tikilgan garov filmida. Raj, meni hamma chapani deydi, kichkina odam, lekin tavakkali katta. Chapani senmisan? Menga teng kelmoqchimisan? Oy, chapani kimligini bilmasang jim tur. Bilganda tilingni tishlab qolasan. O'zing kimligimni bilasanmi? Hay, kim bo'lsang ham talqondek tuyib tashlaydi. O'zing attang qilib yurma. Bekor gap. Men yutishni yaxshi ko'raman. G'alabadan zavqlanishni menga chiqargan, senga o'xshaganlar oldimda ip esha olmaydi. Mana 10.000, ketdik. James yutadi! James yutadi! Jim bo'linglar! Ha, olifta chapaniga qarshi. Ter atir upaga qarshi. James tavbasiga tayanadi. Ha, tayanadi. James rasvo bo'ladi. Tavbasiga tayanadi. Thank you.
mana agar oza yutgan puling. Bu singlingni o'qishi uchun. Uni deb joningni xatarga qo'ydingmi? Axir u o'z singlimdek. Rahmat do'stim. Ya, buni nishonlamaymizmi? Albatta nishonlaymiz. Qani ketdik. Olg'a. Silent to chupalodu. Silent to chetaru. Current to kandalodu. Silent to chupalodu. Silent to chetalodu. Current to kandalodu. Ganakku chai veedu cheerutta. He's the Mr. Tees Markan Bacha. Are de dada dang tak tak tum tam bacha. He's the Mr. Tees Markan Bacha.
Nima, chora kelaymi? Men bo'ydoqlarnikida ishlamayman. Uylanganingizdan keyin qo'ng'iroq qilarsiz. Kompyuterchini kiyimi avaylab dazmonla. Xo'p, bajaraman. Nega bo'ydoqlarnikida ishlamaysan? Menga tegajoqlik qilishsa-chi, keyin yuzingizga qanday qaraman? Ertalabdan boshladingizmi, dada? Nima ham derdim, Ramna Rayani xotirlayapman. Kimni? Men kumastirman, lekin dadayning ismi esimda. Sen esa unutibsan. Dada, otamning ismi Surina Rayan edi. Maslik qursin. Ismini chalkashtiribman, uzr. Lekin-chi, o'g'lim, seni 13 yil avval topib olganmiz. Yo'q, 13 yil avval u bizni topib olgan. Biz uni emas. Nima? Zormandani deb bekatda loyga bulanib yotganingizda, o'zi sizni poyezdda olib kelgan. Uzr. 13 yil keyin bo'lsa ham baribir aytaman. Nimani? Rahmat o'g'lim. Ahmayla. Shu baloni ichaversangiz, bir kun meni tul qoldirasiz. Oy, xota, bunaqa gaplar bilan kayfimni buzma. O'g'lim, o'zing dadangga bir nima deb qo'y. Ey, ahmoq xotin. Ko'proq duo qilib tursang, menga jina urmaydi. Rostanam ichishni tashlang. Bo'pti, tashlayman. Boshqa yaro o'ynamasang, men ham buni og'zimga olmayman. Unus ham bo'lmaydi. Garo o'ynaymizmi? Har oyni birinchi kuni qo'l cho'zib uyimga kelasiz. Garo o'ynaymizmi? Sadaqa qiling. Nima? Meni tilanchiga o'xshatyapsizmi? Yo'q, sizni unga tenglashtirib bo'larmidi? U qorni to'yguncha so'raydi. Siz bo'lsa o'lmaysiz. Nima, kimligim esingizdan chiqdimi? Uy menikimi, demak, ijara pulini to'lab qo'yinglar. Bo'ldi. Bunaqa masalalarda o'g'lim bilan gaplashing. Yo'ldan qoch. Bukrini go'r to'g'irlaydi. Yo'q, men bukri emasman, shunchaki emasman, xolos. Bu odam aqlini ham ichib qo'ygan. Nimaga bo'lsa? Ijara pulini bersang, bozorlik qilgan bo'lardik. To'g'rimi? Ha, ijara puli? Axir har oy garov o'ynardik-ku. Bu yerga ko'chib kelganingdan beri har oy garov o'ynaymiz. Doim yutqazaman, shuning uchun tekin yashab kelyapsan. Lekin endi bunga chek qo'yaman. Bo'ldi, xontama bo'lma. Unaqa demang, amaki. Yo, meni boshqa alda olmaysan. Axir endi yoga bilan shug'ullanyapman. Yana mashhur tabib tavsiyasi bilan parhez tutyapman. Oxirgi marta so'rayapman. Bilib qo'y, hatto eng oxirgisi bo'lsa ham javobim o'sha. Garov o'ynamaymizmi? Faqat men bilan emas. Bo'pti. Ixtiyor o'zingizda. Kastura xola! Nimaga, o'g'lim? Garovda yutdim, pulini bering. Hali xotinim ham garov o'ynadimi? Bu oy men bilan garov o'ynamaysiz deb xolam bilan garov o'ynagandim. Sizni nima jin urdi? Har oy o'ynagan odam kelib shu oy o'ynamaysizmi? Kimchilama, o'zing nega garov o'ynading? O'ynagim keldi. Mana oqibati. Men bo'ldi, qolganini uyda gaplasharsizlar. Pulni bering. Hozir beraman. Voy, nega cho'ntagimni kovlayapsan? Qayerdan olaman? Mana. Sizga ijara puli, qolgani meniki. Ammo lekin, xayr. Ha, meni rosa chuv tushiryapsan, lekin zo'rdan zo'r chiqibdi degan gap ham bor. Bir kuni seni ham burningni yerga ishqab qo'yishadi. Unga yutqazib qo'ydim. Bunga hali ham ishongim kelmayapti. Endi uni yutsam, yana ko'nglim joyiga tushadi. Nimadir qilish kerak. Baribir uni yutaman. Yutaman. Ha, yutaman. Oy, qur'ada erkaklar yutdi. Qoyal. Qizlar, kriket o'ynash ro'zg'or tutishdan osonroq. Gavron tayoq supurgini oldida hech narsa emas. Gavron supurgida gap. To'pni oshirgandachi, hammasini dog'da qoldiramiz. Kimoya. Marhamat. 6 ochko olmasang, unda o'zingdan ko'r. Yo'q, men rosa emasman, yo'q. Axir kindigini ko'rsatib menga ko'zini qisdi. Boshqa nimanidir ko'rsatsa o'yinni to'xtatib qo'yasanmi? Himoyang ish bermadi, do'stim. Qo'rqmanglar, 6 ochko cho'ntakda deyavering. Voy, oldinga o't. Nima? Kechirasizlar, uzr. Kechirasiz, xonim. Xo'sh, tayyorlaning. Qarab turinglar. 6 ochko bizniki. Mana. O'xshamadi. Og'ayni, ularga o'zing ko'rsatib qo'y. Bo'sh kelma. 6 ochko. Hammasini yutib tashla. Tayyorlar, omad. Og'ayni, yaxshilab urgin. Men ko'raman, sen chetga chiqsang bo'ldi. Omad, rekordni yangila. Xo'p, dada. Astoydil u. Mana.
Dada? Raja, agar terlab ketsang, o'zim artib qo'yaman. Men esa senga suv tutaman. Omad. Hoy, yo'q. Nega qo'lini siqyapsan? Axir u raqibimiz. Hozirroq maydondagi joyingizni egallang, ahmoq qizlar. Bora qolinglar. Uni ko'rganda faqat ular emas, o'zim ham erib ketaman. Hoy, nima deb pichirlayapsiz? Hech narsa. Tuplanib kelinglar, tezroq. Dada, tezroq. Tezroq bo'linglar. Yaxshilab qidiringlar. Topdingizmi? Bo'linglar endi. Dada, tezroq. Bo'la qolinglar. Papa. Дорогой. Дадасы. Dada, ko'zingizni oching, dada. Unga nima bo'ldi? Tez yordam chaqiringlar. Dada, ko'zingizni oching. Dada. Doktor. Qani bo'la qolinglar. Doktor, hammasi joyidami? Yo'q, joyida emas. Ichkilik tufayli jigari erib ketgan. Tibbiyot tili bilan aytganda jigar sirrozi. Uni faqat jigar ko'chirib o'tkazish yo'li bilan qutqarib qolish mumkin. Balki dori-darmon yordam berar, a? Dori-darmon bilan uzog'i bir oyga borishi mumkin. Boshqa jigar qo'yish qimmat turadimi? 2 million rupiy. Oye, dadamga osh soling. Nega go'shtini menga beryapsiz? Qarab qoldim. Go'sht menga og'irlik qiladi. Ke, go'shtni o'zing yeya qol. Men faqat guruchni yeyman. Qani, bo'la qol. Dada. Ovqat yeyish o'rniga menga qarab turibsizmi? Senga qarab turib, yashashga ishtiyoqim yana ham ortadi. Otangni qutqarmoqchimisan? Sen nega kelding? To'g'ri aytding, xo'jayin. G'alaba boshqa, g'alaba zavqi boshqa narsa. Senga yutqazib qo'ygandan beri ichimni ittirnayapti. Kel, yana garov o'ynaymiz. Ha, og'ayna. O'tgan galgi garovda 200 ming yutib olding. Agar shu garovda ham yutib chiqsang, senga 2 million to'layman. Agar men yutsam, mayli, sen hech narsa to'lamaysan. Lekin Haydarobodda boshqa garov o'ynashingni xohlamayman. Keyin hamma chapani rachni unutishi kerak bo'ladi. Nimaga garov o'ynaymiz? Bu gal avto yoki motopoyga emas. Balki muhabbat borasida bellashamiz. O'zingga bir qizni maftun qil. Muhabbat bellashuvi? Bu g'ir bemanlik-ku. Tavakkalchi odam tavakkal qilish kerak deb o'zing aytgansan. Nimaga tavakkal qilaman? O'sha qiz Ballarining qizi bo'ladi. Kim o'zi u? Kim? Men faqat ikkita narsani yaxshi ko'raman. Birinchisi pul, ikkinchisi pullar. Ular bilan pul ishlab topaman. Sen esa qizim yuragini zap etib, pul topishni xayol qildingmi? Men hech narsa qilmadim. Unda savol bor ekan, javob topishga yordamlashib qolas. Lekin savolga darsda hamma talabalar oldida javob beriladi. Zimhor holi joyda emas. Qanday dars o'tishingni aytgan gaplaringni yoqtiradi. Birdan seni sevib qolsa-chi, unda kim degan odam bo'laman? Hech qachon avtobus, poyezd yoki boy odamni qizi orqasidan chopma.
Никогда не бегай за автобусом, поездом или дочерью богатого человека. Сказано айтганда, баллари шундай одам. Унинг кызы тирик жавохир, гояки кохнур. Исми Чейтра. Ўзи бизнес коллежида ўқийди. Баллари учун кызы жонидан азизроқ. Қызыны оқышке кузатып қоядыған тансоқчыларге кеткен пүлінің өзі, ярым шахарге су муаммасыны халқылышке еті бортарды. Эй, Сати! Сати! Ханжардек ишончли Сати! Сатиге ишонсан, жонин дайым аман болады. Sen Ballari qiziga sevgi izhor qilishing kerak. Rahmat. Kerakli paytda kerakli garov bilan kelding. Men roziman. Ammo buni 30 kunda qilish kerak. Bir oydami? Ha, axir o'zingni hammadan ayyor bilasan-ku. Vaqti cheklanmagan o'yin qiziq emas. Bugun 2-dekabr. 31-dekabr kuni u ham senga sevgi izhor qilish kerak. Aks holda garov o'ynashni butunlay tashlashingga to'g'ri keladi. Mana, rasmi bilan u haqda ma'lumotlar. James Pulni tayyorla. Ishonching zo'rligidan xursandman. Zo'r emas, shunchaki ishonch. Da, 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 da. Shankar dada, Shankar dada, Shankar dada, MBBS. Shankar dada, MBBS. Shankar dada, MBBS. Qarab tur, men ham bilaman. Hoy! Qonim g'urlib ketishga qanday jur'at qilding? Seni o'ldiraman. O'ldiraman. Hoy, hoy. Sati. Ayting, uni nima qilay? Uni qo'yib yubor. Xo'p, bo'ladi, xonim. Sati. Tashlab yuborma. Kechirib, uni tinch qo'y. Hoy! Xonimning hatto soyasiga yaqin kelgudek bo'lsang, seni oxirgi qavatdan pastga uloqtiraman. Gapimni o'qdingmi? Endi ko'zimdan yo'qol. Ko'rdinglarmi? Bunaqa tansoqchilarni xudo ko'tarsin, yaxshisi tuyoqni shiqillatamiz. Jim qaytib ketaveramizmi, a? Yaxshi bo'lardi. Bundan ko'ra to'g'ri hujumga o'tamiz. Yo'q, ochiqdan ochiq. Nima? Uzr, uzr. Iltimos, meni kechir. Aqldan ozibsan. Iltimos, meni tushun. Ey xudo. Hoy, rozi bo'lsang, xo'p-xo'p, yo'qsa o'zingdan ko'r. Hoy. Nimalar deb aljirayapsan? Agar qiz rozi bo'lmasa, o'zidan ko'rish kerak ekanda. Hozir bilim dargohida turibsan. Nima, nima? U boshliq yoki qahramon bo'lganda sevgi bilan qo'rqitgan bo'larmiding, ha? Hozir seni. Kimsan o'zi? Men sen emas, uning akasiman. Gandiji, shuni xohlaganmidingiz, ha? Bu qanday ko'rgulik? Axir bu ahmoqlar qizlarga tegajonlik qilishga mukkasidan ketishibdi-ku. Nima qildim? Nima bo'lyapti o'zi? Uzr, uni uraman deb og'amni urvoribman. Mendan xafa bo'lma. Urasanki, xafa bo'lma deysan-a? Millatni g'aflat uyqusidan uyg'otgan Gandi otamiz nima deganda? Gurud varo paroxan. Guruzadan icha, davom et. Osh ular nima deganda? Ojizlarga zulm qilganni kaltaklang deb aytganlar. Nima uchun butun kollej buni jim tomosha qilyapti? Aslida hech kim beparvo qolmay, shunga o'xshagan ablaqlarni adabini berish kerak edi. Mana ushlar. Xo'p. Senga yo'q degan qizning yuziga zahar sepasanmi? Sinfxonada tomog'idan pichoq tortasanmi? Yoki tomdan uloqtirasanmi? Yo'q. Qarsak chalmanglar. Nimani yomon ko'rasan desangiz, aynan qarsakni deyman. Qosh qo'yaman deb ko'zni chiqarding-ku. O'g'iril. Ahvoling yaxshimi? Iya, darrov do'stlashib oldinglarmi? Darrov emas. Birinchi tanishgan kundan beri. Yo'q. Kollejdagi mashhur oshiq-mashiqlar. Rostdanmi? Turmush qurishsa, eng ajoyib juftlik bo'ladi. Urushib qolganimizda meni tinchlantirish uchun hamma narsaga tayyor. Unda nega avvalroq aytmadingiz? Unga quturgan itdek tashlandingiz. Bunga ulgurmadim.
Ketdik darsga. Yaxshi. Xo'sh, o'zing qaysi kollejdansan? Men qo'shni kollejdan. Ha, jamoat ishlarida yordamlashgani keldim. Bunchalik kuyinchak bo'lma. Yo'qsa pushaymon bo'lasan. Jim. Dada, uxlab oling. Bo'pti. Nima gap? U haqda hammasini bilib kelyapman. Ha, juda yaxshi. Xursand bo'lma. Shunaqa tansoqchilari bo'lsa, u bilan uchrashib bo'lmaydi. Kayfiyatini buzma. U haftasiga 4 marta raqs maktabiga qatnar ekan. Agar o'sha yerga borsang, qo'lga tushdi deyaver. Tansoqchilar tashqarida kutib turadi. Raqsga tushishni o'rganamanmi? Yo'q, o'rganmaysan. Uni o'rgatasan. Qanaqasiga? Shunaqasiga, og'ayni. Chicago'dan Rangila degan raqs murabbiy kelyapti. Uni o'zimiz kutib olsak, ish bitti hisob. O'sha odam qachon kelar ekan? Qara, Rangila kelyapti. Nima balo? Xudoydan tushganga o'xshaydi. Hoy, to'g'ri ushlar. Xo'p, mana. Xo'p, mayli, ko'rishguncha. Ko'zaynani yechib yuringda, aka, shunday turtinmaysiz. Obbo sizlar ey. Juda to'pori ekansizlar. Hech narsani tushunmaysizlar. Ulardan uzoqroq yurganim ma'qul. Kimni kutib turibsizlar? Sizni? Mana yoz qo'yilgan. Menga buni aytishmagan. Lekin bizga shunaqa deyishdi. Qoyilman. Hoy, Liliput, ushla. Bigfoot, sen buni ol. Ushla, Dobby. Men Dobby emas, Bobbiman. Men boshqacha dedimmi? Men ham. Duduqlanma, uzoqroq turinglar. Nega bunday deyapsiz, sohib? Sizlar, kimsizlar o'zi? Kimlarmiz? Pulingiz qanaqa? Rupi. Meniki esa dollar. Kursdagi farqni bilasizlarmi? Birga 46. Demak, 46 qadam narroq yurasiz. Ketdik, yuringlar. Salom. Salom. Bular yana kim bo'ldi? Nigeriyaliklar. Raqs maktabimiz o'quvchilari. Bizni duo qiling, ustoz. Nima? Ular haqqimizga duo qiling, ustoz deyishyapti. Yana sizga sovg'asi ham bor ekan. Bilmadim. Duoim chetelliklarga o'tarmikan? Qani, ushlab turchi. Unda dastxat bering, ustoz. Dastxatmi? Rasmga tushaylik, keyin yozib beraman. Audi'da ketamizmi? Yo'q, rikshada. Nega bu yerdamiz? Raqs maktabi qayerda? Kelguncha charchagan bo'lsangiz kerak. To'g'ri, shu yerda yuvinib olishingiz mumkin. Shu yerda yuvinamanmi? Buning uchun menga 5 yulduzli mehmonxona kerak. Bu yer mehmonxonadan ancha zo'r. Nima? Ichkarisiga gap yo'q. Lekin tashqarisi rasvo ekan, xuddi buni aftiga o'xshash. Ichkarisi xuddi sizning chehrangizdek nur sochib turibdi. Rostdanmi? Ha, ketdik. Yo'ldan qoch. Hoy, masofa saqla. Xo'sh, qalay, chiroylimi? Bular yana kim bo'ldi? Hovlini tozalashyapti, ular farroshlar. Salom. Voy. Shunaqa, meni ko'rgan doim lol qoladi. Bu qizlar kim bo'ldi? Mehmonxona oqsochlari. Hammasi qora sochku. O'qalashni ham bilishadimi? Yuzib yanchib tashlashadi. Unis qanaqa bo'ladi? Ichkariga kirganda ko'rasiz. Ichkariga kirganda ko'raman, qo'yil. O'ng oyoqdan kiring. Xonangiz shu, marhamat. Mehmonxonang shumi hali? Molxonadan battar-ku. Qaysi odam bu yerda yashaydi? Bu nima? Ha, nima? Yumshoq kursing shumi? Bolishni taxtaga qo'yib qo'ygansan, hali bu muzlatkichmi? Oy. Bu nima qilganing? Bu nima ishora? Sizni o'qalash kerakmidi? Nega eshikni yopdi? Shovqin chiqmasin deb. Qanaqa shovqin? Odamni urishganda dodvoy qiladi-ku. Kimni? Nimaga urishadi? Rangi. Ha? Biz urganda qanaqa shovqin chiqishini hozir tushuntiraman. Yaxshi, qanaqa? Keyin nimaga? Bu nimasi? Jamadonimni shakarga to'ldirdinglarmi? Bu oppoq qor. Oppoq qor? Ha. Jamadonimga qayerdan kelib qoldi? Nasha bilan olib kelgansiz. Nasha bilan? Yana kokain ham bor. Menda bular qayerdan paydo bo'ldi? Bu yoqdan. Let's go.
یا تنگیرم دعا قلیم دیب جمادانم که سوغورنگی قردارو تخشکنه کنده اولار کمی ده اوزه خیدر عبادلیک اشدی گیاخوان فروشلر ده نمه گپلیگنه این ده چشندم Meni o'g'irlab ketdinglar. Raqs maktabida meni o'rnimni egallaysizlar. O'z niyatingizga yetgandan keyingina ozod qilasizlar. Ungacha shu yerda kutib o'tirishimga to'g'ri keladi, shunaqami? Musiqani to'xtatinglar. Guldastani ber. خوش کلیب سیز، خوش کلیب سیز رنگیل ساخت کورنشینگیز باشقا چمه؟ مینه اویم از دی پویلیب سیز ما؟ هم دی پکل، هم پکنه او بولشینگیز ممکنه ما؟ ها، یاردم چی سند ماش سیز؟ ها، دوره هنه رنگیل قرهیلر، جده زرگی اخشیده Murabbiyni shunga o'xshagan qaro odam deb o'ylagandim. A? Ancha yosh ekansiz, xush kelibsiz. Rahmat. Men Kevinman. Shu desangiz singlim tilla qizda. Maqtanishga yo'ymang-ku, lekin uni 20 kilo tillasi bor. 20 kilo? Qo'yin. Singlim bilan shu maktabga egalik qilamiz. U ham ashaddiy muxlisingiz. Menimi? Nega? Meni? Ha, ustozning muxlisasiman. Singiljon bu yoqqa kel. Nima? وای خدایم آکه مربیم جده چرایلی ایکن ایچ خسیا ارگن قلگم من طبیعی خال کنگی آسط کولگیم ما یرتده آی لبه یعنگی کولگی آلو که خوب بلده سینگل جان بگون یه ترلیچه یرته بولدین اینده که تا خال بونه مربی بلن کلمان آکه نما قلسن رقص شمان یوخ سین فقط ارگن اسن بیت ده خطا بلن خمس تمام بولده یخشسی او بلن رقص توش آکه ها اونگی شانه من بارا خال رنگی اونگی رقص شنور گید گیدیک کولگین کپمه دیمک طلبالر بگون ینگی مربی اینگیز بلن تنش والدیلر ارتدن باشلا بیسه رقص نو ارگنش بلن شغل نسیز اینده باشسیزلر سلام یخش قز Meni tanidingizmi? Yo'q, umuman tanimadim. Ha, maqtanchoqlikda senga yetadigani yo'q ekan. Kollejda talaba, bu yerda murabbiyman. Buni qanday tushunish kerak? Iltimos, o'zingizni hech narsani bilmaslikka solmang. Haddingni oshma. Boshimni aylantirmoqchimisan? Xo'sh, nima bo'pti? Hammaga jar solasanmi? Bunaqa mayda gaplarga parvo qilmayman. Besona qayroqlaringdan kimligingni o'zlari darrov bilib oladi. Keyin kelgan joyingga qaytarib yuborishadi. Odamlarim seni g'ijimlab, yer bilan tetiks qiladi. Nahotki Qani chapga qarachi? Endi o'nga. Vah, ko'zu kiprik, qoshu qovoq, yonoq va dudoqlar hammasi joyida. Lekin og'zingdan faqat sovuq so'zlar chiqyapti, ammo buni ham to'g'rilash mumkin. Nimani aytyapsan? Aytmoqchimanki, juda ham go'zal ekansan, Malak. Seni deb men oshig'ing xalak, birga bo'lsak mehrim taftidan musxonadagi eriydi xandalak. Bekor gap. Hammasi yaxshi bo'ladi. Dorich bo'ling. O'g'lim, ichkilikni deb sog'ligimdan ayrilganimga jahling chiqyaptimi? Agar ichmaganingizda uchrashmagan bo'lardik. Sensiz o'zimni yetimdek his qilardim. Agar uchrashmaganimizda men ham yetim qolardim. Can you fix me up? Can you wipe me down? So fucking make you give it up till you say my name. Doktor Nima bu? Hip-hopmi yo xulaxupmi? Nima? Xuddi harbiy yo'riqchisiga o'xshaysan ha. Hozir sizlarga yangi dasturni ko'rsataman. Musiqa yangrar ekan. To'xtamasdan raqsga tush. Tushunarlimi? Nima? Ha. Rangi tayyormisan? Oy jonim ey. Oy jon. Oy janob, nega to'xtab qolding? Nima gap o'zi? O'zim to'xtamadim. Tinimsiz o'ynaganimdan tanam uqalanib tushyapti. Aqalli tomoq xo'llab olsam edi. Murabbiy rangi esa.
Kim rangila, menmi? Adashyapsiz, men u emasman. Axir yosh bola emasman. Hili narang bilan o'rningizni egallab oldi. Endi ojizsiz. Hammasini bilaman. Oyjon! Rahmat. Aqalli siz bilarkansiz. Uchiga chiqqan firibgar tovlamachilar borligini bilaman. Lekin u hammasidan o'tib tushdi. O'zimdan ham, kasbimdan ham foydalanyapti. Meni bu balodan qutqaring. Tish cho'kib so'rayman. Yo'q, aksincha. Yaqinda uni o'zi oyog'ingizga cho'kib, kechirim so'raydi. Ustoz! Oyjon! Nega oqsoqlanyapsan? Mana xonada oyog'im osmondan bo'ldi. Osmondan bo'ldi? Aka, kecha meni ham oyog'im osmondan bo'lgandi. Yo'q, qizlarim naqa demaydi. Shunchaki sirpanib ketdim de. Oyog'ing toyib ketgan. Mayli, bas qilinglar. Yaxshi. Ish qilib tuzukmisan? Tuzukmasda. Oyog'imda arang bosyapman. Nima? Demak, raqsga tusholmaysan. Avval ham tusholmasdi. Jam, kimligimni bilasizmi o'zi? Afsus, bugundan boshlab hech qachon tusholmasam kerak. Mayli do'stlar, buguncha shunchasi yetarli. Ertaga davom ettiramiz. Nega o'zingiz tusha qolmaysiz? Yordamchini oyog'i og'risa, mashg'ulotni to'xtatib qo'yasizmi? Qo'lga tushdingmi, tullak? Menmi? Ha, hamma narsani zo'ri yaxshi deyishadi-ku. Qanday raqs tushishingizni bir ko'raylik. Qipcha bel singilcham ham buni intizorlik bilan kutyapti, a? Aka. Keyma, faqat shu ko'ylagim qolgan. Quloq solinglar, men murabbiyman. Kriket yo hokkey yoki boksda murabbiy o'ynaganini ko'rganmisizlar? Men yo'lboshchiman. Taqon yutgandek jim turmanglar. Raqs darsi uchun qancha pulingiz ketyapti? Sizlarga quruq gap emas, raqs kerakligini aytinglar, qani aytinglar. Raqs ketishing, ustoz. O'ynang, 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 ustoz. O'ynang. Bo'pti, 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 bo'pti. Raqsga tushdiyapsizlarmi? Ha. Unda menga yaxshi sherik kerak. Agar shunaqasi topilsa, bajonidil raqsga tushaman. Afsuski topilmasa kerak. Yo'q, shunaqasi bor. Chetra tezroq chiq, bo'la qol. Yo'q, hech qachon. Kela qol. Bor. ఏ సొగసైనా సరితూగైనా ఎవరిష్టదు నేనేగా నా చుట్టుకస్తా దిగి వస్తారే ఏంజల్సే
Kechirasizlar. Qizlar, raqs darsi rosa qiziyapti. Qani boringlar. Qani tezroq bora qolinglar. Bosh raqsim senga yoqdimi? Tunda uxladingmi? Agar yo'limni to'saversang, o'zing uxlolmay qolasan. Qo'rqityapsanmi? Shunchaki bilib qo'y deyapman. Chaitra, ballarining qizi. Raj. Hamma meni chapana deydi. Muhabbat yo'lida hamma narsaga tayyorman. Muhabbat? Men bilanmi? Yutqazib qo'yasan. Yaxshi qiz, faqat g'alaba uchun tug'ilganman. Ketyapsanmi? Men bilan ko'proq gaplashsang, sevib qolishdan qo'rqyapsanmi? Quloq sol. Chapani, men chiroyli kiyingan yigitlarni ko'rganda hamma narsani unutib qo'yadigan ahmoq qizlardan emasman. Sen faqat g'alaba uchun tug'ilgan bo'lsang, unda uchta shartimni bajar. Shunda men seni sevaman degan gapimni eshitasan. Muhabbat sinovlarimi? Bo'lishi mumkin. Muammo yo'q, hammasini a'lo bajaraman. Tug'ilgan kunimga sovg'a tanlagani, butun oilam bilan savdo markaziga boraman. Qo'lingdan kelsa, oilam bilan tasoqchilarni ko'z oldida menga ishqiynoma berib, dil izhor qil. Keyin o'ylab ko'raman. Mabodo hila qilmayapsanmi? Muhabbatda hamma narsa qo'l kelishi mumkin. Hilani uncha yoqtirmasdim. Mayli, sen aytgancha bo'la qolsin. Hammaning ko'z o'ngida senga ishqiynomani berib, dil izhor qilaman. Faqat bitta shartim bor. Odamlarini ursang yoki ular seni do'poslasa, yutqazgan bo'lasan. Yana shartmi? Bo'pti. Mayli, ko'ramiz. Senga faqat omadsizlik tilayman. Dada, menga nima olamiz? Senga o'zingni tug'ilgan kuningda olamiz, xo'pmi? Xo'p, dada. Oy, ballari! Sen kimsan? Yoningizga boraymi yoki shu yerdan gapiraveraymi? Hey! Mayli, yonimga kelsin. Ye, bular kim o'zi? Tansoqchilarmi? Hammasi tish tirnog'igacha qurollanib, atrofingizni qurshab olishibdi.
Nima balo, yolg'iz yurishga qo'rqasizmi? Kim bilan gaplashayotganingni bilasanmi o'zi? Bilaman, Ballari. Ismingiz qishloqning nomi-ku. Uni o'zgartiring, maylimmi? Hozir peshonangdan dard chochaman. Qurolni tushir. Kimsan o'zi? Raj. Meni hamma chapani deydi. Kichkina odam, lekin tavakkali katta. Amaki, qizingizni qachon qayerda ko'rib qolganimni bilmayman-u, lekin bir ko'rishda sevib qoldim. Men dangal odamman, boshqalarga o'xshamayman. Shuning uchun ko'z o'ngingizda dil izhor qilaman. Yaxshi qiz, guruchli sutni shir guruch deyishadi. Sendek qiz bilan uchrashuvni esa taqdir azal deyish mumkin. Men seni sevaman. O'ldiringlar. Tezroq, tezroq, olg'a. Televideniye, biz telekanaldamiz. Kechirasiz, biz televideniyadanmiz. Sizni reality show uchun yashirin kamerada suratga olishdi. Televideniyadanmi? Ha, shunaqa. Mashhurlar hayrati degan. Yakshanba kuni ko'rsatishadi, albatta ko'ring. Ajoyib o'ynadingiz. Mohirona ijro uchun sizga sovg'a taqdim etamiz. O'zi nima edi, a? Kir yuvish vositasi. Ha. Ana olqishlaringiz. Shoshma. Rejissyor kim ekan? Ana, ha, ana o'zi. Ko'rsatuv g'oyasi menga tegishli. Men Vivi Puri. Unda buni ham mana shu kukundek tuyib tashlanglar. Oyjon. Ye, burningizni bejab qo'yibdi-ku, a? Kir yuvayotib, oyog'im toyib ketdi. Nega o'zingiz urintirasiz axir? Ha, singlimga aytsangiz, o'zi yuvib berardi. Singlingiz yuvib beradimi? O'sha kiyimimni yuvadimi? Ha. Keyin yana raqsga tushamizmi? Yo'q, o'lsam ham yuvdirmayman. Sizlar qayoqda? Raqs darsiga borishimiz kerak. Yaxshi, qavi qolmasin. Rahmat. Bora qolinglar. Salom Chito. Kechagi xilamga nima deysan? Umuman o'xshamadi. Nimasi o'xshamadi? Kuchingni ko'rsatasan deb o'ylagandim. Sen bo'lsa lotvozlikdan boshqasiga yaramading. Nima ham qila olardim? Sen shart qo'yding, men kallamni ishlatdim. Yashirin kameram, siqasi chiqqan narsa. Mayli, ikkinchi sinovda o'z uyingda senga gul sovg'a qilaman. Nima? Meni uyimdami? Uyingni qoq o'rtasida. To'rtta qavat, 8ta mehmonxona, 20ta yotoqxona, 200ta tishtirnog'igacha qurollangan tansoqchi. Uyimga kelib, menga gul sovg'a qilib, sevgi izhor qilasanmi? Albatta. Lekin o'g'ridek kirmayman. Balki qahramondek darvozani lang ochib kiraman. Barcha tansoqchilarni esa qoplondek pirataman. Bo'pti, kelishdik. Urginu. Lekin seni urish olmasin. Ajoyib shart. Agar meni urishsa yoki bir tomchi qonim yerga tomgudek bo'lsa, bu holda muhabbatimdan voz kechaman. Ko'ramiz. Reality show'ni ko'rib bo'lding. Endi haqiqiy tomoshani ko'rasan. Yana omadsizlik tilayman. Rahmat. Kelarmikan? Shunchalar doyurakmi? Darvozani yopinglar. Yana senmi? Nima? Yana qandaydir reality show olyapsizlarmi? Bunisi haqiqiy tomosha bo'ladi. Nima? Ha? Sevgilim, qalbim faqat sen tomon talpinadi. Men senga gul hadya etaman. Oy, oy. Kimsan o'zi? G'alabaning mag'rur farzandi. Nahotki. Agar yo'l bersanglar, sevgilimga gulni tuhfa etardim. Qani urinib ko'r, aqalli bir qadam boshcha. Menda boshqa taklif bor. Agar meni to'xtatib qolsang, mayli. Keyin kelgan joyimga qaytib ketaman. Xo'sh, kelishdikmi? Agar o'zingni erkak deb bilsang, unda bir qadam tashla. Ha, erkakmisan, qani yur. Ha,
Voy, senga latifa aytmadim-ku, nega tirjayapsan? Qanday kulmay axir? Palmadek ulkan, sherdek pahlavon, silovsindek abjir, fildek kuchli odam boshchiligida shuncha qo'riqchi qo'lida qurol ushlab menga o'xtaryapti. Nima? Shunchalik qo'rqoqmisan yo sendan kuchlimanmi? Hamma gap shunda-da. Voy, qurollarni yo'qotinglar, hoziroq tushiringlar. Labay. Voy, munajim bugun yomon kun degan. Men uchun emas, sizlar uchun. Qani, qurollarni bunga solinglar. Tezroq tashlanglar. Solinglar, solinglar. Bolaqa, 1 2 3. Qanday bo'lmasin, gulni olib o'tishiga yo'l qo'ymanglar. Sena, sevaman. Raj. Hamma meni chapani deydi. O'zim kichkina odamman-u, tavakkalim katta. Ey, Sati. Aha. Nima bo'ldi? Bu nima saxir? Haligi aktyor yigit bekaga gul sovg'a qildi. Sizlar qayerda edinglar? Qayerda? Undan gulni tortib olmoqchi bo'ldik. Urmoqchi edik. Shundaymi? Ha, keyin bizni xuddi shunday urdi. Bo'pti qizlar. Xayr. Xayr. Ertagacha. Xayr. Ko'rdingmi? Qanday oson yiqilding. Maktub va guldan so'ng muhabbat yaqinlashdi. Dadam uyda yo'qligini bilgan holda gul berib ketish hech ham qahramonlik emas. Yo'g'e, unda chapga qarachi. Har bir tomiringda qon o'rniga hayajon qo'pchiyapti. Endi yoningga kelmay seni o'zim bilan olib ketaman. Bir ikki soatga emas, naq bir kunga. Senga hayotingda eng unutilmas kunni sovg'a qilaman. Xom xayol bo'lma. Bilsang, qo'riqchilarni ikki marta ko'paytirishdi. Menga qara, yaxshi qiz. Nimagadir qaror qilsam, meni to'pponchalar ham, odamlar ham qo'rqita olmaydi. Men seni qo'riqchilar ko'z o'ngida olib ketaman. Keyin hech kimda shubha uyg'otmay, yana qaytarib olib kelaman. Buni qanday qilishimni ko'rmoqchimisan? Bu muhabbat afsonasi endi qiziq tuyulyapti. Mayli, hammani urishing, seni ham urishlari mumkin. Omon qolsang xabar qil. Tentakkina qizaloqa, men seni sevaman. Bo'l, yana o'sha gapingni ayt. Senga katta omad tilayman. Darrov rasmiylashtiramiz-da. Ey Sati. Labay. Savdo markazi bilan uyimizga kelgan o'sha yigit. Har lahzada yana paydo bo'lishi mumkin. Shuning uchun sergak turinglar. Ko'zaynayni yech, shunda kelgan odamni ko'rasan. Og'a? Ha? Keling, uni men taqib olaman. Dada, yaxshi qoling.
Yaxshi bor qizim. Ular kim bo'ldi? E'tibor bermang, tilanchilarda. Mashinalarimiz qani? Hoy, sendan so'rayapman, qo'riqchilar qani? Men qayerdan bilay? Sen? Qanaqasiga? Xudo. Marhamat, tushing xonim. Botam? Voy, kim bular? Bu hazrat birodarim Viki, chala tarjimon. Men esa Jozefman. Bizni mashinada ya? Yo'q, o'zimizni mashinada. Ishonmasangiz, raqamiga qarang. Biz xushxabarni yetkazish uchun kelyotib, shu kortejga qo'shilib qoldik. Sizlarni qayerdadir ko'rganman. Biz ham Xudoyimning bandasimiz, botam. Yo'q, bizga bunaqa qaramang. O'zing bilan yo'qolib qolgan xonim ahvoliga achinsang bo'lardi. Hozir nima deding? Rost aytayapman. Axir mashinada ketgandi-ku. Yo'lda yo'qolib qoldi-da. Yerni tagidan bo'lsa ham top, hamma mashinaga. Seni qo'riqchilar burnini tagidan olib ketishga so'z bergandim. Hech qanaqa o'qish, kallaka sarlar va qurollar yo'q. Kun bo'yi erkin qushsan.
Advokat, xavotirimni baribir tushuna olmaysiz. Bu haqda hech kim bilmasligi kerak. Ayniqsa matbuot bilmasin. Shuni komissarga ham aytib qo'ying. Sohib, bekacham qaytib keldi. Yo'q, shoshma, shoshma. Yo'ldan qoching. Endi yursang bo'ladi. Siz otangiz oldiga boring, bu esa o'ladi. Yo'q, Sakki. Mana senga. Men emas, sen o'lasan. Aniqrog'i ishdan ajralding. Oting sohib, qizingizni topib, ziyon zahmatsiz uyga qaytarib kelganim uchun rahmat aytish o'rniga oting meni. Unga ishonmay sohib. Ha, nima deyishingni bilaman. Men xatni berganda reality show dedi. Pul berishimni haqiqiy tomosha degan. Endi vaqtga qarab tungi tomosha deyishi aniq. Meni yolg'onchiga chiqaradi. Qani, hoziroq rostini ayt. Unga ishonmang. U yana ayyorlik qilyapti. Voy shoshma. Meni aldadi, urdi, keyin qochib ketib hayron qoldirdi deysanmi? Qarab tursam meni hatto gladiatorga chiqarib qo'yadi shekilli. Mayli, nima derdim? Qani bo'l, ayt. Jim. Bo'ldi. Kimsan o'zi? Bor ekan u. Bu ahmoqlarning hech biri kimligim, qayerdan va nega kelganim bilan qiziqmadi. Bitta ham gapiga ishonmang. U bekachamizni o'g'irlab ketdi. Yo, buni inkor qilmayman. Bekachani o'g'irlab ketganimni qachon inkor qildim? Nega o'g'irlading? Sizni ahmoqlar qurshab olganini isbotladim. Sohib, millionlab pullarni havoga uchirishdan nima foyda? Yaxshisi men haqimda o'ylab ko'ring. Bir ishsiz odamman. Keling, sizni sharofatingiz bilan yana bittasi ishli bo'lib qolsin. Mototsiklni sizlar chetrani yo'qotgan joyiga tashlab ketaman. Keyin borib olarsan. Yaxshi qoling, sohib. Chetra, xayr. Lekin mototsiklim. Ertaga bu bola kimnidir o'rnini egallaydi. Kimnidir o'rnini egallasa, demak, bizni ishdan haydashadi. Bizni emas, sizni. Voy ko'zim. Allo. Kim bu? Ovozimdan tanimadingmi? Menman. Kechirasiz, Beyrit og'a. Senga xushxabar bor, Ballari. Rasman ruxsat berildi. Bitta to'siqni hisobga olmasak, poydevor qo'yishimizga hech narsa xalal bera olmaydi. Hammasi tushunarli. Ovozing juda g'alati. Marosim yaqinlashgani sari yomon alomatlar ko'payib ketyapti. Axir men siyosatchiman, hammasini hal qilaman. Tushundingmi? Bu ham yetmagandek, bir yigit qizimni orqasidan chopyapti. Aytishcha yaxshi ko'rarmish. Qizimni yo'qotib qo'yishdan qo'rqayapman. Ularni bir necha kun ko'rishtirma, qizingdan uzoqroq yursin. Uni nima qilishni 1-yanvardan keyin o'ylab ko'ramiz. Kelishdingmi? Yaxshi og'a. 1-yanvargacha ulgurasizmi? Ha, doktor. Hujjatlarni rasmiylashtirib, operatsiya kunini xabar qilaman. Rahmat. Rahmat. Arzimaydi. Rahmat. Alo. Shunchalik o'zingga ishonasanmi? Operatsiya pulini to'layman deb doktorga so'z berding-a? Lekin senga yoqmaydigan yangilik ham bor. Ballari qiziga kollejga borishini taqiqlab, tug'ilgan kunigacha uni kecha kunduz qo'riqlashni buyurdi. Demak, mag'lub bo'lib, otangdan ayrilishingga atiga 3 kun qoldi. Buni tan olishga tayyor tur. Xayr. Telefon raqami o'chirilgan. Iltimos, keyinroq qo'ng'iroq qiling. Alo. Alo. Ertalabdan beri qo'ng'iroq qilaman. Telefoning doim o'chirilgan. Aytsam, gap. Keyin aytaman. Yo'q, hozir boraman. Hammasini gaplashib olamiz, xo'pmi? Yo'q, kerak emas. Bu gal tavakkal qilma. Quloq sol. 3ta muhabbat sinovidan o'tdim. Endi 3ta so'zni eshitmoqchiman. Asab tarang paytlarda dil izhori mutlaqo tatimaydi. 31 dekabrda raqs maktabiga boraman. Когда пробьёт 12 часов, мир отпразднует Новый год. На Новый год я признаюсь в любви. Sevgi izhor qilaman va yangi hayotni qarshi olaman. O'sha sehrli onlarni intizorlik bilan kutaman. Xayr.
Nega kallay saharlab qo'ng'iroq qilyapsan? Ajoyib yangilikni xabar qilmoqchiman. 31 dekabr soat 12:00 da u raqs maktabida menga sevgi izhor qiladi. Sen ham pul bilan o'sha yerda bo'l. Hammasini o'z ko'zing bilan ko'rib, quloqing bilan eshitasan. Keyin pulni berasan. O'ttiz birinchi dekabr tungi soat 11:50. Marhamat. Sohib, Berit haliyam kelmadi. U kelolmaydi, chunki poytaxtda partiya yig'ilishi bo'lyapti. Hey, bu yoqqa kechi. Nima bu? Salqin ichimliklar. Iliq-ku. Muzlatkichga solmadingmi? Unda muz qo'shaymi? Yaxshi likor bera qol. Vaqtim behuda ketdi. Hey, soat 12 bo'lay dedi. Qizingni chaqir. Xo'p bo'ladi dadasi. Dadasi, qizingiz g'oyib bo'ldi. Qadar, yaxshiroq qara. Hamma yoqni qarab chiqdim, hech qayerda yo'q. La'nata. Baribir men qo'rqgan ish bo'ldi. Nima bo'ldi? Qayerdan kelyapsan? Biz haqimizda ota-onam bilib qoldi. Shuning uchun ular bilan mushlashma. Ketaylik. Tomoshanga nuqta qo'yadigan vaqt keldi. Ola ta'sir degan so'zni bilasanmi? Hozir tushuntiraman. Yeah.
aqlda ozdingizmi? Nima qilyapsiz? Qizni ham o'ldirib qo'yasiz-ku. Qizni? Ha? Kimni qizini? Kimni qizini? U menga umuman qiz emas. Nimalar deyapsiz? Uni o'ldirish uchungina mehr bilan tarbiyaladim. U qizni emas. Milliard rupiyalik mol dunyoni olib ketdi. Qayerdaligini bildinglarmi? Sohib, shahardagi barcha postlarni ogohlantirib qo'ydik. O'rmonchilarga ham xabar qildik. Rasmlarini faks orqali jo'natdik. Taxminan bir soatda bilib olamiz. Taxminan emas, aniq bilinglar. Yigit yoningdami? Shu atrofda. Hammasi reja bo'yicha ketyapti, faqat hushyor bo'l. Xo'p bo'ladi. Ha, aytgancha, qo'l telefonidan qo'ng'iroq qilish xavfli. Unda topib olishadi, shuning uchun telefoningni tashlab yubor. Yaxshi. Qoyil! S Novim godom! S Novim godom! Novim godom, yasvab! Men ozodman! Jetra endi baxtli va shod yashaydi. Hammasi rasvo bo'ldi. Hoy! Menga baxt ato etib, o'zing g'amgin o'tiribsanmi? Nima? Kechagi voqeadan esankirab qoldim. Sevgi izhorini kutgandim, buning o'rniga o'rmonga kelib qoldim. Faqat bir narsani tushunmayapman. Kecha juda ham g'amgin eding. Birdan og'zing quloqingda? Nega shunday bo'lmasin? Qo'riqchilar qurshovida o'zimni xavfsiz sezolmasdim. Hozir esa aksincha, biroq xursandmanki. Novi god, novaya jizni s tobой. Я так рада. Qazor. Raj, joningni xatarga qo'yib, men uchun uchala sinovning barchasidan o'tding. Men seni sevaman degan uchta so'zni aytish uchun bundan ajoyibroq joy topilmaydi. Shuning uchun men... Yo, shoshma. Buni mening oldimda emas, uning oldida ayt. Uni oldida? Seni yoki meni oilam oldida sevgi izhor qilishi mumkin. Lekin u deganing kim? Kimni aytyapsan o'zi? Rush, ular bizni topishdi. Tezroq qochish kerak. Ketdik. Jon sohib, bizni kechiring. Hey, kim birinchi o'lmoqchi? Nega menga qarayapsizlar? Men birinchi o'lishni xohlamayman. O'ngulimdan bir gulim ochilmay o'lib ketamanmi? Yolvaraman, bir qoshiq qorimdan keching. Hey, hamma cho'kka tushgan bo'lsa-yu, sen kursida o'tiribsanmi? Sohib, bir musht tushgandan keyin yer bilan osmonning farqiga bormay qo'ydim. Hila bilan raqs maktabida o'rningni egallab olgan. Sen bo'lsa bunga qarshi nima qilding, ha? Sohib, yuzma yuz ekanmiz, sizga ochig'ini aytaman. Qizingizni tortib olganda o'zingiz nima qildingiz? Ey, oxirgi marta so'rayapman. Niyati nima ekanligini aytinglar. Keyin hammangizni kechiraman. Qasamichaman, bilmaymiz, sohib. Qo'shni bo'lganimiz uchun shunchaki do'st edik. Endi boshqa gaplashmaymiz, ont ichaman. Niyatidan xabarimiz yo'q. Niyati ro'yobga chiqsin, keyin bilib olamiz. Ey,
telefoningni ber. Nima, o'zingiz gadoy paketdamisiz? Tezroq ber. Mana. Senga qo'ng'iroq qilishi mumkin. Qasam ichaman, qo'ng'iroq qilmaydi. Mabodo qo'ng'iroq qilsa-chi? Bombay Mumbai'ga, Madras Chennai'ga aylanadi. Unda raqs murabbiyi rangi va sizning haydovchingiz rangiga aylanadi. Mabodo qo'ng'iroq qilmasa-chi? Kechqurun to'rt tomoning qibla deyman. Ha? Qayoqqa g'oyib bo'ldi? Endi shunisi yetmay turganda. Oy, telefoningni berib tur. Telefon? Uyga qo'ng'iroq qilaman. Uzr, hayajonga berilib, uyda qoldirib ketman. Nima? Telefonsiz yuribsanmi? Undan kecham ajralmasding-ku. O'zingniki qani? Sen ham usiz yuribsan-ku. Maktabda mushlashayotganimda tushib qoldi. Demak, qayerdaligimizni hech kim bilolmas ekanda. Kimdir baribir bilsa kerak. Endi telefoni bor birorta ovsarni topish kerak. Opa, jin ursin. Nima bo'ldi, azizim? Benzin tugab qoldi. Tugab qoldimi? Ha. O'zi qayerdami? O'rmonning qoqi o'rtasida. O'rmonda? Changalzorda. Shirin sarilam. Senga sayr qilaylik desam, meni o'rmonga boshlab keldingmi? Lekin ataylab qilmadim, o'zing belimdan quchding. Keyin xayolim qochdi. Shirin xayollar ichida ketaverib, hatto benzin tugaganini payqamay qolibman. Tentak voy. Qara, o'rmon odamlari. Salom, men Rajman, bu Chetra. Salom. Salom. Men esa Raoman, muhabbat dalg'asi. Muhabbat dalg'asi? FM 05 dagi mi? Yo'q, 93 5 FM da. Ha, esladim. Sizning ashaddiy muxlisingizmi? Qoyil, o'rmon odamlari ham muxlismi ekan? Aqldan ozish mumkin. Muhabbat haqida savollaringizga javoblarni eshitgach, keyin u bilan qochib ketdim. Yo'q, javoblari nishonga tegdimi? To'ppa to'g'ri. Barakalla ukam, barakalla. Nima qilay, qayerdaligimni do'stlarga aytaymi? Albatta. Telefoningizni berib turing. O'zingizniki qani? Kim ham telefon bilan qochib ketardi? Hech kim bilmasin dedik-da. Aqlli ekansan, o'zimni shogirdim. Qo'ng'iroq qil. Chiqish qo'ng'iroqlari radio stansiya hisobidan tekin. Rahmat ustoz. Telefon xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. Iltimos xabar qoldiring. Yo'q, Berit og'a. To'g'ri tushuning. Kechirasiz. Nima? Iltimos, u yoqdan bu yoqqa yuravermay o'tirib gaplashing. Boshim aylanib ketyapti. Iltimos. Voy! Nega meni yosh boladek yuraverasiz? Sohib, unga qo'ng'iroq qilishyapti. Menga? Notanish raqam. O'zingiz qarang. Gaplash. Nega gaplashaman? Hoy, balari sohib gaplash. Hoy, rangi. Haligi ustoz, nega qo'ng'iroq qilyapsiz? Chetra bilan tanishishimga, u bilan qochib ketishimga sen sababchi bo'lding. Yanga bola, bayraming bilan tabriklash uchun qo'ng'iroq qilyapman. Obbo, qadirdonim, shunga qo'ng'iroq qilish shartmidi? Aytgancha, do'stlarim yaxshi yuribdimi? Ularni nima jin urardi? Hammasi sog'-salomat. Bemani gaplarni yig'ishtir, qayerdaligini so'ra. Ha, tushundim. Xo'sh, hozir biz qayerdamiz? Qaynotamning oldida. Hey, qayerdasan, itvachcha? Dadamni kim haqorat qilsa, uni hech qachon omon qo'ymayman. Hozir og'a ayt, qizim qani? Buni aytmasam ham bilasiz deb o'ylagan edim. Axir hammasi kundek ravshan-ku. Sizga qarshi chiqishga doim kuchim yetadi. Qaynota, bilib qo'ying, u chapani Raj bilan birga. Hey, ajal bilan o'ynashyapsan. Tug'ilganimdan beri ermagim shu. Qo'limga tushsang, burda-burda qilaman. Agar ushlay olishsa mayli, burdalashlariga roziman. Tong yotguncha kuning bitadi. Yaxshi, quyosh chiqquncha muhlat beraman. Urinib ko'ring. Hey! Hoy! Sizning narangiz shunchaki shovqin. Meniki esa mama qaldiroq. Men seni. Sohib, sohib, xavotir olmang. Qiz u bilan birga. O'z qizingiz emas, balki milliard rupiyaga teng boylik. Hey, nozirga telefon raqamini yetkaz. Yaxshi. Boya qo'ng'iroq qilmaydi deganmiding? Menga shunaqa tuyulgandi. Endi bir kosa qalampirni yaxshilab eziylar-da.
Uni maydalangan shisha siniqlariga qo'shib, ularni orqasiga surtinglar, toki dodvoyini butun shahar eshitsin. Onajon! Rahmat sohib. Arzimaydi, arzimaydi. Ye, o'chib qoldimi? Mayli, buni turtishga yordamlash bor. Uzr, biz boshqa tomonga. Sizga muxlislar yordam beradi. Muxlislar? Qani yana ozroq. Azizim. Ha. Hali uzoqmi? O, politsiyachi muxlislar. Ovsar kalla varamlar. Ovsar desam sumo kurashchisi ekan. Bosh, nima gap? Basavlat politsiyachi. Xizmatdamisiz? Shunaqaroq. Ozroq benzin berib turinglar, iltimos. Ozroq emas, to'ldirib beramiz. Sizga oddiysimi yo oliy navligidanmi? Xo'sh, nima deysiz? С последним быстрее. С последним быстрее. Скоп яши, лекин битта саволам бор. Кимсизлар? Мен Рао, ман мухаббат дарғаси. Унда қиз ким бўлади? Девани савол. Суюқли қаллиғим. Яна ким бўлиши мумкин, а? Қаллиқми? Ҳа, шунақа. У сизни яхши кўриб қолганми ё мотосиклингизними? Девани савол. Ҳалло, салом. Мен Басантиман. Шошма. Ахир юрагими чилпарча қиляпсан. O'rmonda nima qilyapsizlar? Ha, og'ayni, men aytmay siz eshitmang. Yo'lda adashib qoldik. Hali shunaqa deng? Haydarobaddan kelgansiz. Yo'lda adashib qolgansizmi? Ko'nglingiz yana nimani tusayapti? Qarang-chi, quloqimning tepasida nima bor ekan? Soch bor. Qoyil, dono ekansiz. To'g'ri. Telefoningizdan kim qo'ng'iroq qildi? Bitta shogirdim. U ham qalliqi bilan sayr qilib yuribdi. Halu shogirdingizmi? Ha, lekin oddiy emas. O'rmonlik. Kimning qizi bilan qochib ketganini bilasizmi? Allaqaysi Ovsar bo'lsa kerak-da. Yo'q, Ovsar emas, Ballari. Ballari? Kim o'zi u? Sohib, axir bu adolatsizlik. Buni men tushimda ko'ribmanmi? Bilganimda telefonimni bermasdim. Voy, voy, jon. Gapir, u qayerda? Ballarining qizi bilan qochib ketgan shogirding qayerda? Sohib, tayoqni ko'taring. Tayoq haqqi hurmati qasamicha men buni bilmayman. Ular bilan tasodifan uchrashib qoldik. Voy, to'g'ri, dam uchiraverasiz. Tasodifan uchrashib qoldinglar. U telefoningda gaplashgach, boshqa tomonga ketgansizlar, shunaqa? Ha, shunaqa. Aqlli ekansiz, shuning uchun serjant bo'lgansiz. Bu nimasi, nega uryapsiz? Men serjant emasman. Ha? Allaqachon kapitan bo'lganman. Sohib, bizga ruxsat bera qoling, hoziroq ketamiz. Lekin o'sha bolani umuman tanimayman, bunga mutlaqo daxlim yo'q axir. Hali daxling yo'qmi? Unda o'rmonda nima qilayotgandinglar? Axir aytdim-ku, yo'lda adashib qoldik. Jim bo'l, odamga o'xshab tushuntir. Menga aytchi, Haydaroboddan kimdir shuncha uzoqqa kelib qoladimi? Yana necha marta aytishim mumkin. Mototsikl ko'chada turibdi. Agar u sizni ham belingizdan qutsa, o'rmon tugul Shri-Lankaga ketib qolasiz, ha? Shunaqami? Shunaqa. Hey. Hey, qayoqqa? O'zing taklif qilding. Meni uzoq yo'l kutyapti. Sohib, tilimdan chiqib ketdi. Chiqqani ayni muddo bo'ldi. Sohib, qancha istasangiz meni qiynang, faqat unga tegmasangiz bo'lgani, iltimos, yo'q demang. Bo'ldi, o'zingni bos. Qonunni himoya qilsang, qonun ham seni himoya qiladi. Sen gapirmasang, uni gapirtiramiz. Xo'sh, nima? Sen ovsarliging qizga jabr bo'ladigan ko'rinadi. Sohib, la'nati shogird. Bitta qo'ng'iroq sabab qalligim ham azoblanadigan bo'ldi. Undan ayrilib qolmasaydim. Raju, qornim ochdi. Biroq qush tutarmiz. Qanday? Men umuman go'sht yemayman. Unda eskidek barkavsha. Men balk ham yemayman. Yo'q, shoshma. Nima? Eshityapsanmi? Chiroyliligini qarab to'ymaysan. Cho'milib olamizmi? Men cho'milmayman. Nega? Ikki kunda bir cho'milaman. Nega endi? Chunki suvni kunora olib kelishardi. O'zing boraver. Men shu yerda kutib turaman. Yaxshi. Yeah, sure.
13 yildan beri shu kunni kutgan edim. Bugun poydevor qo'yishimiz kerak edi. Endi go'shtini nimtalab loyihamizga qurbonlik qilaman, Berit og'a. Bo'ldi, bas qil. Iching qaltirayotgani uchun poytaxtdan kelishga majbur bo'ldim. Vallari, xanjar qilolmagan ishni to'pponcha qiladi. To'pponchaning kuchi yetmasa, bombani ishga solishadi. Bomba naf bermasa, ishga sintay kirishadi. Ey, uni Dubaydan chaqir. Xo'p, bo'ladi. Kenja yovuz. Ixtiyoringizda shuncha kuch bor-u, lekin foydasi yo'q. Buni hali ham hal qila olmadinglarmi? Allaqachon politsiyani ishga solganmiz. Yaxshisi, manavini ishga soling. Merosni qo'lga kiritmaguncha undan uzoq yurishimiz kerakligini aytdinglar. Meni Dubayda qolishga majbur qildinglar. Xo'sh, oqibati nima bo'ldi? Endi nima qilamiz? Ular aeroportga borishmagan, avtobus va temir yo'l bekatida ham yo'q. Hech qayerda ko'rinmayapti. Qayerga ketishgan? Aytinglar, qayoqqa? Yo'q, uni qo'yib yubormayman. Qo'ldan chiqarmayman. O'yinni u boshlagan bo'lsa, uni o'zim tugataman. Televizorda ko'rganimda o'rmonni ajoyib deb o'ylardim. Lekin qattiq adashgan ekanman. Seni otang bizni shu yerga quvdi. Yo'l qayoqqa olib boradi? Shahar qayoqda? Hech narsani bilmaymiz-u, o'ylayotgan narsangni qara. Bu yoqqa yur. Nilufargul. Voy, to'xta. Chuqur bo'lsa cho'kib ketasan. Nilufargullarni yaxshi ko'raman. Iltimos, men uchun uzr ber. Nilufargullarni yaxshi ko'raman. Menga ham olib kel. Yo, hech narsa. Nilufar gulni yaxshi ko'rasanmi? Juda ham. O'zingchi? Ularni bir qiz yaxshi ko'rardi. Kim ekan u? Cheytu. Bu yoqqa qara. Nima u? Tumanmi? Tutun. Kulba yoki qishlog'i yo. Xudoga shukr, ovqat yeydigan bo'ldim. Men esa qo'ng'iroq qilaman, ketdik. Og'ayna, bu nechi pul? 10 rupiy. Ha. 1 rupiygacha? Yo'q. Umuman, ha? Umuman. Bo'larkan u, sen bo'lsa, savdoda hali g'or ekansan. Telefon qayerda ekan? Ovqat o'zimizniki. Suv bepul. Oy. Ulardan oldin kelganman. Avval menga qara. Bu yerda ham, do'konda ham ishlaysanmi? Men shu yerlikman. Nimani so'rasam, darrov muhayyo qilishing kerak. Aks holda tez doshxona yopilib ketadi. Endi bor. Nima buyurasizlar? Telefon, radiomi? Farqi yo'q. Hozir iloji yo'q. Xo'jayin qo'shiq eshityapti. Bir marta qo'ng'iroq qilsam bo'ldi. Ovqat buyurtma qilmasangiz xo'jayin bermaydi. Yaxshi, faqat tezroq. Yaxshi. Voy, to'rtta nonvoy noni bilan bitta tuxum qovurdi. Shanba kuni tuxum yeyish mumkin emas. Unda nima yeymiz? Qovurilgan jo'ja bo'lsin. Axir tuxum yemasding-ku. Jo'ja tuxumdan chiqib bo'lgan. Olib keling. Xo'p.
من آقات اینگیز اشکلیب یعنگی ما؟ یب یعنگی قیلسی چه؟ حاضر منه قیلنه اوستو یک قویده منه اینده بلا خالی خلمه مهله Sohib, men ovqat buyurdim. Endi telefonni berib turing. Telefonmi? Hozir uyga qo'ng'iroq qilib olay, keyin beraman. Hello. Sizlar jo'natgan rasmdagi odamlar oshxonamda o'tiribdi. Rasmdagi odamlar? Eshitaman. Ular oshxonamda, Damalipentada. Ularni ushlab turing. Tezroq kelinglar. O'g'lim, quloq sol. Ular Damalipentadagi oshxonada ekan. Uka, mana telefon. Endi xotirjam gaplashaver. Shoshilma. Rahmat. Telefon xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. Iltimos xabar qoldiring. Telefon xizmat ko'rsatish doirasidan. Mana jo'ja bilan qaylasa. Ey xudo! Боже. Qani chiqinglar. Rahmat sohib. Arzimaydi og'ayna. Sen? Ha, sherik. Menman. Hozir to'xta. Sen qayerdan paydo bo'lding? Telefonda tusha olmay aqldan ozay dedim. Pulni ber. Nimasi kulguli? Sevgi izhorini eshitmoqchimisan? Bo'l, meni sevishingni unga ayt. Bo'la qol. Nega qarab qolding? Axir hamma sinovingdan o'tdim. Jonimni xatarga qo'ydim. Menga nega tikilyapsan? To'g'ri, telbadek ko'rinyapman. Lekin u yoqda dadam ajal bilan olishyapti. Operatsiya qilishdi. Dadang tirik. Ishonmayapsanmi, Raj? O'g'lim. Bolaligingdan garov o'ynashni yaxshi ko'rarding. Senga biror qorxol bo'lishidan qo'rqardim. Lekin tavakkalchi yigitliging hayotimni qutqarib qoldi. Do'sting yordami tufayli oying bevaga aylanmaydigan bo'ldi. Bu nima? Yutmasimdan avvala? Garovda yutishingni bilardim, Raj. Sen qayerdan bilasan? Sen bilan garov o'ynashga meni u ko'ndirdi. Ha, dadangni qutqarish uchun sen hayotimda paydo bo'lmading. Aksincha, o'zimni qutqarish uchun men hayotingda paydo bo'ldim. 13 yildirki, g'alaba zavqini bilmay yashadim. Doim g'olib bo'lishing meni lol qoldirdi. Sen oq ko'ngil, hojat baror yigitsan. Shuning uchun menga yaqin bo'lib qolding. 200 ta qo'riqchini pisand qilmay menga sevgi izhor qilding. Uyimga kelib, menga gul hadya qilishga jur'at qilding.
ayyorona yo'l bilan menga naq bir kun erkinlik tuhfa qilding. Ertalab dadangni operatsiya qilishlari kerak edi. Ammo meni kulfatda tashlab ketmading. Chunki chinakam erkaksan. Sendagi qaysarlik 100 ta odamga yetadi. 1000 ta odamdan dov yuraksan. Aqlda 100 000 odamni ortda qoldirasan. Seni garo o'ynashga ko'ndirish uchun yoningga eng yaqin do'stim va sinfdoshim Jeymsni yubordim. Hoy, ana ular! Jeyms! Jeyms! Ularni o'ldiring! Jeyms! O'g'ling! Hoy, unga tegma, yoqsa o'lasan. Thank you.
Qo'lga olinglar. Yaqqa yor. Raj! Ko'rdiyapman. Raj! Bo'l. Raj! Amu? Men seni sevaman! Jerry! Amu! Amu! Raj! Jaymiz. Uning bolalikdagi ismini sen qayerdan bilasan? Ota-onamdan tashqari faqat Amu meni Cherry deb chaqirardi. Mana shu sovg'ani menga u bergan. Demak, sen Suri Narayanning o'g'li ekansan-da? Ha. Ha. Ey xudo. Shoshma. Hozir. Alo? Dada? Hozir bildim. Raj Suri Narayanning o'g'li ekan. Nima? Bo'la qol. Tezroq kasalxonaga boramiz. Yo'q. Hozir meni hayotimdan ko'ra tezroq haqiqat yuzaga chiqib, adolat qaror topishi muhimroq. Yer hujjatlarini tarqatish marosimida baxtsiz hodisa ro'y bermagan. Hammasini ular uyushtirishgan. Men ham Rao Durgam qishlog'danman. Qishloq homiysi Mabuda Sunkulamani hech kim ko'rmagan. Qishloq ahli otangni yerdagi xudo deb bilardi. U Ragupati bilan kollej davridayoq do'st tutingan. Dadang maslahatiga ko'ra, samimiy do'stlik sharofati bilan Ragupati Rao Durgamlik dala zahmatkashlarga 1200 gektar yerni ijaraga bergan. U Londonga jo'nab ketgach esa uning qaynisi ballari g'alamas niyatini amalga oshirishga kirishdi. Sohib, taxminlaringiz o'zini oqladi. Bu yerdagi Ragupati tomonidan dehqonlarga ijaraga berilgan 1200 gektar yer maydoni temir rudasiga boy. Agar konni ishga tushira olsak, uyimizdagi chanog'imiz ham tillodan bo'ladi. Berit og'a, ballari, hech kimda shubha uyg'otmasligi uchun bu loyihamizni hammaga elektr stansiyasi qurilishi bo'yicha loyiha deb ayt. Ular qishloq ahliga ish va yorqin istiqbol va'da qilib, loyihani ma'qullashga majbur qilishdi. Biz rozimiz. Agar fabrika qurishsa, farzandlarimiz ish izlab sarson bo'lmaydi. Dadang ularga bu loyiha soxtaligini, ularning asl niyati temir rudasi ekanini uqtirishga urindi. Temir rudasimi, oltinmi, bizga ahamiyati yo'q.
axir tirikchilikka pul topish kerak. Iltimos, bizga imkon bering. Sodda qishloq ahli Ballari so'zlariga ishondi. Nega siz xavotirlanyapsiz? Axir o'zlari buni o'ylashmayapti-ku. Qishloq ahli sofdil bo'ladi. Londondan qaytib kelsin, Ragupati bilan gaplashaman. U menga yo'q demaydi. Do'sti bilan gaplashishidan qo'rqqan razillar uni o'sha tundayoq o'g'irlab ketishdi. Dadasi! Agar Ragupati bilan gaplashsa, sen va oyingni o'ldirishlarini aytib qo'rqitishdi. Tongda Ragupati qaytib keldi. Ragupati sohib, doim omon bo'ling! Unga butun qishloq peshvoz chiqdi, ammo u dadangni kutadi. Surinarayan ko'rinmayapti. Bilmaysanmi qayerda ekan? Dalada bo'lsa kerak. Yerni taqsimlash haqida bergan va'dasini bajaryapti. Ha. Tong otishi kechikishi mumkindir, ammo Surinarayan emas. Ayniqsa men bilan uchrashuvga kechikmasdi degan shubhaga tushib qoldi Ragupati. Shu kabi shubha gumonlar uni do'stining uyiga boshlaydi. Mazlum ayol ko'z yoshlaridan bor haqiqatni anglab yetdi. Do'stini qutqarib, so'ngra Ballarini jazolashga ahd qildi. Sog' bo'l. Og'a nima gap? Jim bo'l. Hoziroq qishloqdan ketinglar. Ammo Ballari qarindoshi mol dunyosiga ko'z olaytirishdan to'xtamadi. Endi hech qanday ijarachilar bo'lmaydi. Bu qishloqda yer suv mulkdorlari yashaydi. Oy to'lgan kuni o'sha kun qizim Ketraning tug'ilgan kuni. O'z ongimizda qizim qo'llari bilan yer hujjatlarini dehqonlarga topshiraman. Sizlar ham yer egasi bo'lasiz. Agar unga qarshi chiqsangiz ham, butun mol-mulk sizga tegmay, trust fondga o'tib ketadi. Qoningga doim chap berish mumkin. Sen ham bir ilojini top. Bitta iloji bor. Uning o'limidan so'ng qizi merosxo'rga aylanadi. Oshgancha u 18 yoshda voyaga yetgan hisoblanadi. Keyin atiga bitta imzosi bilan butun mol-mulk sizniki bo'ladi, janob. Tongda dehqonlar yer egasiga aylanardi. O'sha tong otdi. Butun qishloq ahli shod xurram edi. Ularga hujum qilishganda sen gulga ketgan eding. Дорогой. Сори. Bundan buyon senga tog'a emas, ota bo'laman. Amuni bag'riga bosib, uning merosiga ota bo'ldi. Tirik qolganlarni yo'q qilish uchun ular politsiyani transformator portlab ketganiga ishontirishdi. Yer suv o'rniga qon bilan sug'orildi. Земля вместо воды пропиталась кровью. Yer kurashchisi bo'lgan dadang yer uchun jonini berdi. Dadang bor haqiqatni ayta olmay halok bo'ldi. Endi buni sen qil. Yaratgan egam meni nega qutqarib qolganini endi tushundim. Mana, ol. Bu dehqonlar uchun yer hujjatlari. Bor. Otang istagini ro'yobga chiqar. James, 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 avval kasalxonaga boramiz. Hoy, Ballariga qo'ng'iroq qiling. Thank you.
చిన్న పిల్ల ఉంది తన్నే చెదిరింది చెయ్యేదో చెయ్యాలంది కాలేదో వెయ్యాలంది ప్రజల పట్టిలు తేగ నా చెర్రీ చెర్రీ నా కన్న వయసు తీర్చమంది వర్రీ వర్రీ ప్రజల పట్టిలు తెస్తాడే చెర్రీ చెర్రీ నువ్వు అడిగిందే ఇస్తాడో వర్రీ వర్రీ చింత చిగురు ఉంది పులుపు చూడలేదు పాలముంత ఉంది జున్ను తీయలేదు కుర్రకాంత ఉంది కాగిలింతలేదు పెడవేదో పెట్టాలంది నడుమేదో పట్టాలంది అబిడ బిళ్ళ తేరా నా చెర్రీ చెర్రీ కన్నకిలో వస్తా డోంట్ వర్రీ వర్రీ ఏడు గుర్రా లెక్కొస్తా పోరి పోరి ఎసుకపోత నిన్ను డోంట్ వర్రీ వర్రీ మంచముంది పక్క ఎక్కలేదు పాల గ్లాసు ఉంది ఎంగిలి కాలేదు అంత ఎదురుగుంది అర్థమైతలేదు మేడం ఎద్దు ఉంది ముచ్చటైతలేదు దర్వాజా ఉయ్యాలంది దర్బూజా ఇయ్యాలంది ఇంటి మట్టలు తేరా నా చెర్రీ చెర్రీ ఎంత పడి వస్తా డోంట్ వర్రీ వర్రీ ఉసలు తాడు తెస్తానే పోరి పోరి పస్తు ఇంకా లేదు డోంట్ వర్రీ వర్రీ Nima? Otang bilan uchrashishdan qo'rqib ketdingmi? Siz menga ota emas. Otamni o'ldirgan iblissiz. Bilib qo'ying. Haqiqatdan voqif bo'lgach, sizdan qo'rqmay qo'ydim. O'sha paytlar Norasiyda go'dak edi advokat. Otasi emasligimni qayoqdan bilib qoldi? Unga kim aql o'rgatib, voyaga yetgan kuni qochib ketishini aytdi. Mendan nega so'rayapsizlar? Men qayerdan bilaman? O'g'ling James o'rmonda paydo bo'lib qolgandan ham bexabarmisan? Nima uchun qizni qutqarishga urindi? Qani javob ber, javob ber ko'ppak. Mayli, tan olaman. U men aytganim uchun o'rmonga bordi. Unga urushda eng avval askarlar halok bo'lishini aytdim. U baribir ketdi. Hamma rejalaringizni men barbod qildim. Nimaga hayron qolyapsizlar? O'sha mudhish gunohingizni unutganim yo'q. Nimalar qilganingizni bir eslang. Mol-mulkni qo'lga kiritish uchun 15 yil sabr qiling. Qiz voyaga yetishi bilan undan merosni tortib olmoqchi edinglar. Amuga ziyon yetmasligi uchun unga bor haqiqatni men aytib berdim. Voyaga yetganida esa menga yo'lbarsdek qo'rqmas, burgutdek ziyrak, qoplondek abjir yordamchi kerak bo'lar edi. Bularning hammasi chapani yigitda mujassam edi. Shuning uchun men uni tanladim. Uyimda yashading, bir dasturxonda ovqatlanding. Menga ko'rnamaklik qilishga qanday hadding sig'di? Sizdan o'rnak oldim xolos. Hoy! Men o'ldiringlar.
boshqa uylarda chiroq yonib turishi uchun o'z uyim zimiston bo'lishiga men tayyorman. O'g'lim ham shunday dedi. Endi sizlar tang ahvolda sizlar. Qanaqasiga, nahotki o'sha shaharlik chapani yurak yutib oldimizga kelsa. Bilib qo'ying, u shaharlik emas. Rao Drugam esingizdami? 3-chi mahalla, 4-chi ko'cha, qishloq kengashi yonidagi uy. Suriy Narayan uyi. U Suriy Narayan zuriyodi. Suriy Narayan o'g'limi? Nima? O'shaning o'g'limi? Ko'rib turibman. Buni eshitib qo'rquvdan titrab ketdinglar. Yaratgan egam buyukligiga iqror bo'ldinglarmi? Qashoqlar ko'z yoshini artish uchun Parvardigor Suriy Narayan o'g'lini yubordi. U sizlarni o'ldirgani keladi. Yo'q, taqdirimga bitilgan yor keladi. Viqor ila nari tortgan sher yangliq mazlum xalqni o'z ortidan ergashtiradi. Qaqshatqich zarba berib, barchangizni yer bilan yakson qiladi. Hoy! O'g'li ekan. Javob ber. U bilan gaplash. Ayt. Raj yer hujjatlari bilan qishloqqa kelsin. Ajaldan qayerdan qochgan bo'lsa, uni o'sha yerda bir yoqli qilamiz. Agar gaplashmasang, qiz shu yerning o'zida o'ladi. Gaplash. Alo, o'g'lim. Men Amu bilan qishloqqa ketyapman. Raj ham hujjatlarini olib borsin. Uni Amu o'limi bilan qo'rqitmadim, balki sizlarni shu yerda o'ldi deb xursand bo'lishi kerakligini aytdim unga. Hey! O'sha yurish, o'sha g'urur. Otang arvohini ko'rgandek bo'ldim. O'sha joy, o'sha chehralar. Ammo bu yerda bo'ladigan voqea tarixda qoladi. Hali ona suti og'zingdan ketmagan, tarixni yozishga yoshlik qilasan, ey. Oy bobo, tarixni kim yozishi yoshga emas, xalq irodasiga bog'liq. Odamlar biz tomonda. Oy! Sal pastroq tushsang bo'lardi. Men so'zimni yelga uchirmayman. Va'da qilganimdek. Mana yer hujjatlari. Endi navbat sizlarga, Amu qani? Amu? Amu bu yerda yo'q. Qayerdaligini hamma biladi. Lekin aytishga hech kim yuragi betlamaydi. Voy. Avval qara. Oye, 13 yil avval ular seni o'ldiga chiqargandi. Lekin tirikligingni bilgach yoningga yugurishdi. Xalq degani shu mahalla, bizga mol-mulk kerak. Ularga esa sen keraksan. Sen esa otang orzusini ro'yobga chiqarish ilinjidasan. Bali. Seni garov qiroli deyishadi. Doim yutib hech qachon yutqazmas ekansan, unda kel garov o'ynaymiz. Agar yutsang, Amu ham, uning mol-mulki ham seniki bo'ladi. Tutingan otam uchun qancha tavakkalga qo'l urdim. Meni dunyoga keltirgan ota istagini ro'yobga chiqarish uchun har qanday garovga tayyorman.
Unda gapimni yaxshilab eshit. Bir odamga hayotda qolishiga yordam qil. 10 daqiqadan so'ng hayot bilan vidolashadigan odamni qutqar. Kimni aytayotgani qiziq tuyulmayaptimi? Hey, baqirma. Bu shunday joydaki, o'sha yerda butun oilang o'z jonini qurbon qilgan. Ha, butun oilang. Hey, qishloqda 100 ta uy bor. Amuni top, shunda marhum otang orzusi ro'yobga chiqadi. Qani, tezroq bo'l. Bor. Amu! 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 Suri narayanga munosib o'g'lon. Ko'rib turgan narsa elektr hazili bilan shunchaki hosil terimi. Endi bu yog'i dehqonchasiga bo'ladi. Ha, dehqonchasiga. Yeah.
Amu. Otaning orzusi ro'yobga chiqib yer dehqonlarniki bo'ldi. Avlodlar qonida ajdodlar matonati mangu qolajak. Silent to chipload. Violent to chipload. Current to control. Film O'zbekiston teleradio kanalida dublyaj qilindi. www.torrent.ru. Mr. Tissamakan Hachar.